Bugun juda ham dahshatli xabar keldi Buxorodan. Senator va vazirlar odamlarni o'z ixtiyoriga zid ravishda majburiy hasharga jalb qilinishini keskin qoralagan bo'lsa-da, hamon minglab odamlar majburiy ishga chiqarilmoqda. Buxoro va Farg'ona viloyatlarida 2-avgust kuni ham byudjet xodimlari qabristonni obodonlashtirish yoki rishtonni obod qilishga majburan olib chiqilganligi aytilmoqda. Yo'lda ketayotganda, kelayotganda ko'rdim, ishlashyapti odamlar. Ular yo'lni ta'mirlashyapti. Yo'l chetiga devor, zabor deymiz-ku, haligi yupqa tunika beton devor o'rnatishyapti. Ular majburiy kelyaptimi yoki pul olyaptimi ish haqiga? Yo'q, o'tgan kuni ayollar bilan gaplashganimda, yo'q, savob uchun kelyapmiz. Oyligimizni o'zi berishadi-yu davlatdan. Alohida buning uchun pul berilmayapti, deyishdi. Huquq himoyachisi Bahodir Eliboyevning aytishicha, Rishtonga qo'shni tumanlardagi byudjet tashkilotlarida ishlovchi 10 mingdan ortiq odam maxsus tashkillashtirilgan avtobuslarda olib kelinmoqda. Farg'ona viloyat hokimligi matbuot kotibi Abdusalom Siddiqov BBC'ga aholi majburan ishlashga olib chiqilmayotganini aytdi. Majburiy mehnatga hech kim jalb qilingani yo'q. Savollaringiz bo'lsa, yozma, nima qilasiz? Telegram nomerim bor mana shunda. Yozma, javob beraman. Biroq farg'onalik byudjet tashkilotida ishlaydiganlar hokimiyat ularga nisbatan quldek munosabat qilayotganini aytmoqda. Troll.uz sahifasini yurituvchi bloger Umid Gafurov Buxoroda Hazrati Imom qabristonini obodonlashtirish uchun byudjet tashkiloti xodimlari majburlanayotganini aytib chiqdi. Byudjet tashkilotlari byudjet tashkilotlarida ishlashi kerak. Mana qabristonda yurish kerak emas. Ko'cha tozalab, sifirib, maktablarni remont qilib, ariqlarni beton qilib majbur qilyapsizlar odamlarni. Nima deyishim kerak? Hozir men aybdor odamni topishim kerak. Mening xabarimga ko'ra, bu xabarni, ya'ni 7 ertalab qabristonga kelib, obodonlashtirish ishlarida qatnashish shart degan xabarni Bahromjon Esanov bergan. Lekin Bahromjon Esanov, men bilishimcha oddiy ishchi. Oddiy ishchi qanaqa qilib o'zini o'zi xabar tarqatadi, mana shunaqa shart deb. Kim unga bunaqa buyruq bergan? Xotin-qizlar qo'mitasidan mana shu Bahromjon Esanov ekan. Buxoro Xotin-qizlar qo'mitasida ishlar ekanmi, bir balo ekan. Xotin-qizlar qo'mitasiga kim buyruq beradi? Hokimiyatmi? Gafurovning aytishicha, bir oydan beri byudjet tashkiloti ishchilari qabristonda obodonlashtirish ishlariga majburan jalb qilinmoqda. Unga ko'ra, obodonlashtirish xizmatida ishlaydigan xodimlar bilan bir qatorda poliklinika, maktab, bog'cha, internat, mahalla komitetlari, askarlar shu ishlar bilan band. Ayrim banklar esa hasharchilarning tushligi uchun majburiy ravishda 3 million so'mdan pul o'tkazib berganligi aytilmoqda. Buxoro viloyat hokimligining matbuot kotibi Olimjon Jo'rayev BBC'ga byudjet xodimlari qabristondagi ishlarga jalb qilingani va bank xodimlarining pul o'tkazganini rad qildi. Bu yerda hech qanaqa byudjetniklar olib chiqilmagan. Mana u yerga chiqayotgan ayollarning surati berilgan. Bu kim unda degan savol tug'ilishi mumkin. Mana obodonlashtirish boshqarmasi, mehnat boshqarmasida jamoatchilik asosida haq to'lab ishlatiladi-da, haq to'lanadi ularga. O'z ixtiyori bilan shu jamoat nimasiga a'zo bo'lgan ular jamg'armani nimasiga. O'zlari borib ishlashadi. Mahalla bo'ladigan bo'lsa, mana shu qabristonda tozalash tadbirlari olib borilishdan oldin yig'ilish o'tkazilib, aytilgan mahalla mutasaddilariga, mana shu yerda shunaqa obodonlashtirish ishlarini boshlayapmiz biz. Shu yerga kimnidir bobosi yotibdi shu qabristonda, kimnidir qanaqadir qarindoshi yotibdi. Shunga birgalashib tozalash ishlariga harakat qilaylik degan mazmunda. Lekin falonchani olib chiqing, siz buni olib keling degan narsa aytilmaganda u yerda. Bloger Umid Gafurovning ta'kidlashicha, odamlar ishini yo'qotib qo'yishdan qo'rqqani uchun ham majburiy mehnat borasida miq etolmayapti. Mana o'yin shu jazirama issiqda qabristonga borib ishlab kelgan ekanlar, men bilmagan edim. Men internetda chiqaraman buni, men hozir sudga beramiz desam, o'yim aytayaptilarki, yo'q, bolam kerak emas, nima qilasan, muammo qilma o'zimizga deb. Mana o'yim qo'rqayaptilar. Xuddi shunga o'xshab, sizlar ham qo'rqasizlar. Shunaqami? Ishlaringizni yo'qotishdan qo'rqasizlar. O'zbekistonda majburiy mehnatga jalb qilishning oldini olish borasida ancha ishlar qilingani aytiladi.
Lekin ayrim joylarda hamon hashar yoki boshqa nomlar ostida byudjet tashkilotlarining kasbiga aloqasi bo'lmagan ishlarga majburlanishi davom etmoqda. Farg'onada odamlarning majburiy mehnatga jalb qilinishi borasida Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi maxsus bayonot bilan chiqdi. Bunday tadbirning o'tkazilishi mehnat qonunchiligini to'g'ridan-to'g'ri buzish bo'lib, odamlarni ommaviy ravishda mehnatga majburlash hisoblanadi, deyiladi vazirlik xabarida. 1-avgust kuni esa vazir Sherzod Kutbiyev yana bir bor bu mavzuda gapirgan. Men vazir sifatida xorijiy hamkasblarim oldida aytaman. Hashar O'zbekistonning kelajagi emas, hukumatning siyosati ham emas. Bizga odamlar qatnashishga majburlanadigan bunday hasharlar kerak emas, degan vazir. Biroq majburiy mehnat keng tarqalgan bo'lsa-da, ularni jalb qilayotgan hokim va mansabdorlarga nisbatan qat'iy choralar ko'rilmayotgani tanqid ostiga olinmoqda. Endi hurmatli vazir, mehnat bandlik va mehnat vaziri, umuman vazirlik ariqlarni betonlash haqida xabar chiqqandi. Maktablarda remont qilish bo'yicha xabar chiqqandi. Qurilish ishlarida band bo'lgan o'qituvchilar haqida xabar chiqqandi. Keyin ko'chalarni supurish haqida xabarlar chiqqandi. Eng yuqori oliy jazolaringiz hayfsan yoki shu hokim yoki qanaqadir xalq ta'limi boshqarmasidagi ishchi ishdan ketadi. Bo'ldi. Muammo hal. Bu qanaqa yechim bu? Bu nima degan gap? Bu hayfsan nima degan bu? Bloger Umid Gafurov qonunni buzgan bu kabi hokimlarni ishdan olish kerakligini ta'kidlagan. Bandlik va mehnat vaziri Sherzod Kutbiyev yaqinda majburiy mehnatga aloqador ishlar jinoiy javobgarlikka tortilishi joriy qilinishi kutilayotganini aytgan.